Assalomu alaykum, Sindikator kuzatuvchilari. Charchamayapsizlarmi? Bugun sezon keldi, sezon! Oltiariqqa navbatdagi 200 kvadratli kotelimiz. Bu ham утеплить qilingan. Hozir klientlarimiz kelib ko'rishdi, ma'qul keldi, mana shuni tanlashdi. Доставка qilib beryapti. Charchamanglar. Zakiyim! Tezlashdi endi bari. O'tgan sari tezlashaveradi. O'chidan boshlanib ketadi ungacha. Vaqtida olib qolinglar. 200 kvadratli утеплить qilingan kotelimiz, xudo xohlasa, Oltiariqda центр iga. Mana shu fayzli xonadonga, xudo xohlasa, yetib keldi. Mana bu yerga o'rnatishar ekan. Xudo xohlasa, juda chiroyli fayzli xonadon ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Milliy kotel hamisha xizmatda. Birinchi qo'l kotellarimiz tayyor. Bitta telefon yetib keladi, xudo xohlasa.